Mahamajonov 2019-yil internetning Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali tanishib, bir necha marotaba uchrashib, yoqtirib qolgan va uylanmoqchi bo'lgan Pirmatova 2020-yil 26-may kuni unga turmushga chiqish fikridan qaytganini aytadi. Shundan so'ng Mahamajonov 2020-yil 27-may kuni soat 11:00 Pirmatovadan o'ch olish maqsadida Farg'ona shahriga kelib, uning xonadoniga eshik ochiqligidan foydalanib kirib olib, yuvinish xonasiga kirgan Pirmatovaning kelinoyisi Karimovani qorniga o'zida bo'lgan pichoq bilan qasddan urib, unga og'ir shikast yetkazib, xonadon yotoqxonasiga olib kirib, baqirsa yoki boshqa harakatlar qilsa, pichoq bilan yana jarohat yetkazishni aytib qo'rqitadi. Shundan so'ng Karim va Pirmatovani mobil telefon orqali uyga chaqiradi. Pirmatova kelgunga qadar Karimovaning 2020-yil 5-mart kuni tug'ilgan 2 oylik chaqaloqini uning mehmonxonasiga olib kirib, yig'isidan to'xtata olmagan sababli chaqaloqni yostiq bilan dimiqtirib, qasddan o'ldiradi. Bolalarga tegmadigan joy ishonmadi. Qizim yonimda turdi, yig'lardi. O'g'lim oldiga chiqib, o'g'lim qani desam, o'qirib uxlatib qo'ydi. Pirmatova xonadoniga yetib keladi. Mahamajonov uning yuziga urib, pichoq bilan qorin va ko'krak sohalariga urayotganida qo'shnisi Ibragimov eshikni taqillatib, militsiya chaqirishini aytadi. Mahamajonov biror bir kishi kelib qolishidan qo'rqib, xonadondan chiqib, pichoqni podest yonidagi yirtola derazasiga qisirib, yaqin atrofda joylashgan avtomashinalar yuvish joyida yuz qo'lini yuvib, Matiz rusumli taksida Andijon shahriga qaytib ketadi. Mahamajonovni aqli raso holatdaligi shu jinoyat sodir etgan paytda o'zini harakatlariga javob bera oladigan holatdaligi haqida xulosa berilgan. Mahamat Yusuf Mahamajonov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi va JO bandlari, 25-97-moddasi 2-qismi R bandi va 110-moddasi 1-qismi bilan aybli deb topildi. Jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyat sudida uning ishi ko'rib chiqildi. Mahamajonov aybiga iqror bo'lib, qilgan ishidan afsusda ekanligi, 2 oylik chaqaloqni o'ldirganligini aytdi. Sudlanuvchi va guvohlarning so'zlarini tinglagan sudya hukmni e'lon qildi. Jinoyatlar majmui bo'yicha unga nisbatan 20 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Sudda jabrlanuvchi, ya'ni sudlanuvchiga turmushga chiqishdan bosh tortgan Pirmatova sudlanuvchidan 10 million so'm moddiy va yana 10 million so'm ma'naviy zararni undirishni so'radi. Jinoyatchiga nisbatan da'vosi borligini aytdi. Sudlanuvchi qilmishini o'ylab, tahlil qilishga vaqt yetarli. Qamoqxonada bu haqida uzoq o'ylaydi. Ahror Ziyodov, Rustam Abdullajonov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.